qishloq sharoitida biznes, ya'ni 2000 pulingiz bor, buni 4000 qilmoqchimisiz yoki 50000 pulingiz bor, buni 100 000 so'm qilmoqchimisiz? Mana shu apparat, ya'ni o'sha makka sirtaydigan apparatni olasiz, bu tarafdan chiqadi, mana bu makka bo'lib tushadi va bu makkani olib turib, mana bu joyga tashlaysiz. Tashlaganingizdan keyin yana drabilka qilib beradi, narigisi 10 holatga keltirib beradi. Mana shu bizneslar orqali qishloq sharoitida ham biznes qilsangiz bo'ladi, ham qo'y molingizni, ya'ni arzonroqqa, bepulroqqa boqsangiz bo'ladi. Mana sizlarga katta imkoniyatlar va bularda mana nomer 1 drabilkalar bor, ya'ni o'sha garantiyalilari, tok past joyda ham ishlaydigani bor, tok zo'r joyda ham ishlaydigani bor. Yo, men bilan o'tib ketganman, 5000 ta, 10000 ta mol qo'yim bor deganlarga mana 5000 ta, 10000 ta mol qo'yga javob beradi hollari bor. Bizda kichikroq desalarni kichikroqlari bor, ya'ni o'sha yem aralashtirib beradiganini xohlasalarni 1 tonna yem aralashtirib bergandan tashqari ichiga hali yemlarni to'kkan ballonlarni ham qo'yib tashashibdi. Va undan keyin kelinglar, mana bu joyda mana qo'l jodilarimiz bor, ya'ni o'sha yemlarni isitib beradigan pechlarimiz bor, hamma turlar bor. Eng qiziq tarafi uyingizdagi qorovulxona yo bo'lsa qandaydir joylaringiz bor, uylaringiz bormi? Bular 800 ming so'mdan ekan. Qaynayotgan joyini ko'rsataylik. Qo'lim kuyyapti. Lekin qaynab uji mana varaq sharaqa bo'lyapti. Akalar, mana shu biznes orqali narmani pul topsangiz bo'ladi hozirgi kunda va topishyapti ham. Akalar, videoda o'tkazmasdan ko'rib turamiz. Sizlarga to'liqroq ma'lumot beramiz. Bizda yangi bo'lsangiz, 10 tarafda qizil podpisatsiya bor. Bosiq ishlab chiqarish bizneslarida birinchidan ko'rib borasizlar. Dastavkasi O'zbekiston bo'yicha, Qirg'iziston, Tojikiston farqi yo'q. Ularda ham filiallar ham bor. Agar sizlarga Rossiyada dursiz, olib sotsangiz ham bo'ladi. Katta imkoniyat, katta firmalar. Xolos Angliya, Germaniya hamma yoqqa chiqarib berishaveradi. Iloji bor. Videoda ko'rib tursangiz bo'ldi. Endi to'g'ridan-to'g'ri Temurbek yuzlanamiz. Mikrofonimiz yoniq ekan. Avvalambor assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamaysiz, qalaysiz? Mana qaranglar, mana pulni o'zi mashitni o'zi topdi mana. Anundan 50 mingdan oldim, bo'ldi, endi kesildi degani bu. Biznes oson bu. Shuni berib turdi, olmasalar ham biznes. Qarang, mashinadan boshlaylik, mashina aytdim. Rostdan ham mana Makkani sirtaydigan narsa, masalan, mana shu donasi примерно 1000 so'm deylik. O'sha sirtib berganingizdan keyin o'sha 1,5 mingga chiqadi. Avtomatik o'zi tepa-tengi o'sha qolyapti. Endi buni olasiz, bunga solyapsiz, o'sha videoda aytganimizdek, mana o'zi tayyor chiqyapti mana. Yorma holatda chiqqan. Xohlasa mana kepak holatda mol qo'ylarga sevib bersa bo'ladigan holatda chiqqan mana. Ya'ni ham molingizni arzonroq, ya'ni двойной arzonroqqa semirtirishni boshlayapsiz. Xohlasiz qo'shni chiqib, "Jon uka, yo bo'lsa menga mana shundan sot" desiz, nima 500 so'mdan qolsa bo'lsa, 1000 so'mdan qolsa nima tepa-teng qolyapti. Yaxshi-ku, kommentariyada yozib keltirib, shuna qilsa bo'ladimi? Bizga ham qiziq, o'zimdan qiziqib ketyapman. Xo'p, bular nech pul, qanaqa, nimalarga ishlaydi? Ma'lumotini bersangiz. Bularimiz aka 220 voltga ishlaydi. Xo'p, va benzinligi ham bor bularda. Xo'p, aynan shu 220 voltga ishlaydigan narxi 4,5 million so'm bo'lyapti. Motorlari 3 kW, 1,5 ham bor. Yangi Xitoy motori bo'ladi aka. Xo'p, keyin benzinligi bor. Benzinligi ham o'sha motovloyd motori 7,5 tosh motor qo'yilgan ekan. Ya'ni o'sha Tokio joylarga uni qilsa bo'laveradi. Tokio joylarga buni 1 soatda necha tonna chiqarib olsa bo'ladi, ashinisi ham 1 soatda shu 1 tonna 200, 1 tonna 300 gacha bemalol chiqarsa bo'ladi. 1 soatiga, ya'ni 1 kuniga emas. Agar 1 kuniga bo'lsa 10 soat hisoblasangiz 10 tonnani aqa-baqa qilib olsalaring bo'ladi. Bu sizlarga real katta biznes aytyapmiz. Endi bunisi bu qanaqa, necha soatda qanaqa? Bunimiz aka mana shu chiqqan donlarda va yorma holatda soatiga aka shu 500 kiloni chiqarib beradi, xudo xohlasa. Bemalol mana shu. Bemalol. Hisob ustiga tursa bo'ldi aka bunga. Ulgisa bo'ldi-da. Mana shu sig'imi 50 kilodan sig'im mana shu ekan. Mashina qarang, bitta buni adden oladi yo'q, ham yorma, ham un qilsa bo'ladi. Mashina aytib qo'yaylik. Aynan shu bitta apparat oladi aka. Shunda mana komplektda 4 xil setkalar bo'ladi. Voy! Eng maydasi o'sha. Ya'ni unli varianti. Bundan sal kattarog'i. Va undan ham sal kattaroq, bu eng yiriga aka bu. 1,5lik, 4lik, 6lik, 8lik 4 xil setkasi bo'ladi aka. Mana shu komplektda bo'ladi. Bittani o'zida 4 xil narsani chiqarib, 4 xil narsani do'kon ochib olsan, ya'ni bo'laverar ekan o'zi. To'g'risi ham. Zo'r variant. Narxi-chi? Xo'p, narxlari 4 kW 3000 оборот, yangi motor, alyumin o'tkazilgan motor narxi 4 million so'm. 4 million so'm. Bu dastavkasi ichida bo'lyapti? Dastavkasi buniki ichida. O'zbekiston bo'yicha. Deganlarimizniki alohida qo'shiladi. Bulardagi ichida va misligi bor. Misligini narxi aka 4,5 million so'm chiqyapti. Nima farqi bor shunda o'zi? Tok baland pastidan? Bu alyuminligi past to'kkan, baland to'kkan ishlaveradi. Misligi faqat baland to'kka ishlaydi.
Zo'r. Hozir bularni ishlatib ko'rsatib beramiz. Albatta. Xo'p, endi undan keyingi narsalar bilan buni yengil jodilarni aytib ketinglar, shuni oxirida aytyapsan deyapti. Hop, bularimiz bor aka. Bu kichkina jodimiz. Aha. O'sha eng yaxshi monolar almaz disdan bo'ladi aka. Hop, 650 ming so'mga 900 ming so'm aka. Bu bir kishi ishlaydi. Ya'ni hali metda bir kishi ushab tur degan narsa yo'q. Bosasiz, shtiq olib boraverasiz. O'sha baklashga 40 yildan ham yo'q 40 yildan mana shu bo'ladi. Xolos ham baklashga biznes qilinglar, maydalaylik. Xullas, turi bor. Bu 650 mingdan dedingiz? Aha. 650 ming kichinasi, kattasi 900 ming so'mdan. Ya'ni hali pushkamiz ham bor, pushkamiz ham. Bu tappa apparat, ya'ni bu ham qo'shimcha biznes, moldan chiqqan. Xullas, molda bor. Turush biznes egalar. Qisalaring bo'ldi. Biz kulamiz, lekin reallikda boshda og'rigacha qaranglar, terisi ham qolmaydi, hattoki shoxi ham qolmaydi. Bo'lasa qo'rishyapti hozir. Endi mana asosiy drabilkamiz. Drabilkalarimiz aka, hozirgi kunda eng ko'p sotilib turgan va trenddagisi va universallari. Universal. Mol qo'yadigan narsa borki, hammasini chiqarib beradi. Qaranglar, mana kelinglar, bu yerda Makka, mana Makka. Va uni keyin addiniz turishi bilan solyapsiz. Turishi bilan, mardayi bilan solyapsiz. Hozir buni videosini ko'rsatamiz va undan keyin mana xashaylar, ham necha xil xashay bor mana bu yerda qarang. Xashaylar endi hozirgi o'zimiz sharoitda eng ko'p foydalanganlarimiz shol somon, pahol, hop, bug'doy somon, va yer yong'oq poya va mosh poya va ko'p ishlayib turgan hozir mana qo'l, makka poya sotalari bilan. Tayyor sotalari bilan va oxirida suv o'zi asli tavsiya qilinmaydi. Nimaga? Manaqa kimdir qo'lini ishlatganda, ya'ni o'sha taydan suv oqsa nima bo'ladi? Zamigat qilmaydim, bir narsalar degan savollar bor. Shuning uchun mana hozir sizlarga ko'rsatib beramiz uni ishlatib. Video jicha qolyapti. Undan oldin sizlar narxlarni tushuntirib beryapmiz. Narxi necha bilanida? Hop, bularimiz narxi aka 3 kilovat 3 megavart alyuminiylik narxi 3 million 300 ming so'm. 4 kilovat 3 megavart alyuminiylik narxi 3 million 600 ming so'm. Shu ikkalasi past o'tgan, baland o'tgan ishlaveradi. Va 3 kilovat misliga bo'ladi. Hop, unisi narxi 3 million 800 ming so'm bo'ladi aka. Dastlabkilari bilan. Bular 220 vatga ishlaydiganlar va bundan katta 3 fazalari ham bor aka. Qaranglar, mana shu 220, lekin ko'rinishi bir xil qaylar. Mana shu 380 ni hisobga olib qo'yasizlar. 380 da. Kimdadir 380 bo'ladi mana. 380 4 kilovatligi, 5,5 kilovatligi va 7,5 kilovatligi. Shu 5,5 4 kilovatdan 7,5 kilovatgacha dombochkalar bitta bo'ladi aka. 3 fazaga ishlaydi. O'sha mini firmalarga juda zo'r bo'ladi. Hovlovchilarga mana bunaqa varianti ham bor. Sizlarga qisqa olib kelgan olib qo'yasizlar. Hovlovchilarga mana bunaqa kattaroq varianti bor. Katta variantlardan haligi stop uspet qilsa bo'ldi, o'sha variant. O'sha 9 sekundlik rekordimizni ko'rdilaringmi? Kim ko'rdi? Ay ko'rmagan bo'lsalar, undan oldingi videoda qo'yganmiz. Yo bo'lsa bizda yangi velosipedchasini bosib qo'ying. Bu 9 sekundda chiqarib oladimi degan savol degan kommentariyada yozib ko'rib, keyin videomizni ko'ringlar. Mana o'shunaqa variantlarning o'sha 5 mingta, 10 mingta molga moslangani. 11 kilovatdan boshlab 20 kilovatgacha dombochkalar ikkita bo'ladi va 3 fazli tassalar bo'ladi. Manaqalar qo'shib beriladi. Bunga bunaqa, unga anaqa tumanlar qo'shib beriladi. O'sha bitta apparat xarid qilsa, bitta dombochka, bitta o'zbochka va 3 fazli shit zashtasi bo'ladi. Hammasi ichida bo'ladi. Shuni hisobga olib qo'yasizlar. Va 4 xilliklari bilan bo'ladi. Hop, narxlari aka, o'sha eng kichkinasi 4 kilovatdan boshlab, narxi 4,5 million so'mdan boshlanadi va eng kattasi 19,5 million so'm 20 kilovatgacha bo'ladi aka. Bular dastlabki qilsa, mana shu 1 kun 2 kunda yetib boradi, lekin adashmasam. Uzog'i bilan bir haftacha yetkazib beryapmiz aka. Uzog'i bilan endi bu gabaritini hisobiga pochtaning hisobini olasizlar. Xo'p, endi yem aralashtiradigan mashina aytib o'taylik, keyin qolganlarni ishlatib ko'rsatib beraylik. Yem aralashtiradigan mishalkalarimiz aka, bular hozirgi kunda o'sha ko'rsatdik, balonchalik. Yangilik qilishdi, yangilik aytmoqchi. Yetalab yursa bo'laveradi. Xohlagan tarafga ketaveradi, ana. Yetalab yursa bo'laveradi. Zo'r. Hop, bunimiz aka 300 kilolik. Og'ir yemda o'sha aralashtirib beradi. Yangi motor va yangi reduktorlar bilan jihozlangan. Hamma narsasi bor. Buni kattarog'ichi mana qo'ying, katta pakovati bor ekan. Hop, kattasidan ham bor. Bu 1 tonnalik bormi? Bor aka, 1 tonna oladi to'g'risi. Qo'yili. Va bundan katta kichkina 900 kilolik, 700 kiloliklardan ham bor. Kattaligini qaranglar, va haybatligini qaranglar akalar. Eng zo'r tarafi menga yoqqani baloni oldingilarda yo'q edi. Endi oldingi olganlar so'kmanglar, balonni aytsalar qo'yib ham berishaveradiki, svachga siqib beraveradi. Zo'r variant qilishdi, shetda o'zi aralashtiradi. Ya'ni simini haligi uzun trossin qilib turib, yetalab yursizdan o'zi to'kib ketaveradi. Mana zo'r varianti ham, zo'r imkoniyati ham bo'libdi. Endi uzoq kuttirmaylik, qasindan boshlaylik. Endi aka, hozirgi kunda hammani uyga kerak bo'layotgan 220 variantlarimiz bor. Shundan boshlaymiz. Drabilkalardan. Kelinglar bolalar.
Akalar qaranglar, mana xo'ldan boshlaymiz va ichiga suv ham qo'shamiz va quruqlarni ishlatib beramiz. Bu nimaga deganlarni yana qaytarib qo'yaveramiz. Ya'ni mana shunaqa xo'l poyani ishlatgan saringiz ichida suv chiqsa, ya'ni zamikat bo'ladimi, bo'lmaydimi, bir narsalar chirib qoladi deganlar uchun iminda. O'zi asli suv quyish kerak emas. Biz sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Boshladik. Borligini isbotiga. Ha, ketdik. Qaranglar. Ketdi suv. Mana suv. Bu isboti bilan bo'lyapti, isboti bilan bo'lyapti. Kengisini mana suv, mana qaranglar mana. Tokda ham turaveradi suv, o'rgatilgan. Hech nima qilmaydi, mayli. Kengisi qaranglar endi davom etadi. Endi quruqlari ketyapti endi. Endi aka quruqlari bu setkasi holatda edi. Endi setkali holatda bunisi molbob, bunisi qo'ybob. Bu holatda hozir chiqaveramiz. Bo'ldi, ketdik, qaranglar. Qattiq o'tlarimiz mosh yer yong'oqlarga chiqadi. Kamerasi yonga o'tib olsangiz sizga chachramaydi. Qol ekanni oling, qol ekan. İşler jarayoni ko'ryapsiz. Endi keyingisi. Endi bunisi qo'ybob holatda pahol chiqaveramiz aka. Pahol eng qattig'i. Qani? Eng qiyini ham. Mana. Eng qiyini mana shu ketdi. Zo'r. Yana bitta savolda, mana qaranglar. Bunda yosh bolalar ham ishlayveradi, ayollar ham ishlayveradi. Immunaligi erkak kishi bo'lish shart emas. Faqat qo'lda ham deb solganingizda ham mana ijtimoiy bo'lmaydi. Qizni ko'kkacha o'tmasangiz bo'ldi qo'lingiz mana. Solganingizda ham ijtimoiy bo'lmaydi. O'zi aslida meta to'sib qoladi. Keling, yaqinroqdan qiling. Mana bu yerda qo'li to'sib qoladi. Bezopasniyasini qilib qo'yilgan. Ag'iga solmaysiz, endi tavsiya qilinadi. Xo'p, endi kengilari qaranglar. Bunda o'sha makkani butunligicha solamiz va makkani donini solamiz. Ya'ni donini solamiz. Ketdi. Bunisida yorma qilib beradi, bunisida kepak holatda chiqarib beradi. Mana ishlatib ko'rsatib beramiz. Ketdi. Men solayim buni. Mana buni bunga ochsam ketaveradi. Ketdi. Solinayotganini ko'rsating, solinayotganini ham. Naryoqdan ko'rsating, kirayotganini ko'rsating. Bo'ladi. O'zi aslida mashina qilib to'xtatmanglar. Solganlaringdan keyin 2 minut aylanib tursin, pustoy. Endi sizga tavsiya qilaman. Nimaga? Ichida qolgan qutganlarni chiqib ketib oladi. Biz endi video uchun tezroq to'xtatyapmiz. Endi kelinglar, mana un qaranglar, mana keling yaqinroq. Kamerani sal yaqinroq qilasiz, un holatda. Qarang, birda ko'rsatsangiz ham mayliga buni. Yaqinroq qilib vashshe zo'r bo'lib ketadi. Mollarga sep bersa bo'laveradi, hazm qiladigan holatda. Mana bunisini ham ko'rsating. Bu ya'ni bu yorma holat, ya'ni jo'jalarga, boshqa nimalarga, novvoslarga ustiga sep beradigan variantda. Va undan keyin mana nima variantini ko'rsatinglar yana. Qaranglar. Aynan shunisi, yo'q mana setkasi chiqdi. Mana shu? Mana setkasi chiqdi. Qaranglar. Shu shol samon pahol chiqdi bundan. Voh, zo'r-ku, qarang. Kichkina qo'zichoqlardan yevoridan olib ketibdi. Yosh qo'zichoqlar bor-ku. Mana bunisi, mana bunda. Molbob holatda chiqdi. Mana bunda chiqqan, mana shu variantda chiqqan bu. Mana. Qarang, zo'r. Kattaroq Kattaroq. Molni yevoraveradi. Endi bu mana molni og'zi kattaroq bo'ladi-yu. Va mana qo'l holatdagisi mana buni ko'rsating. Qo'l holatda setka qo'yilmadi umuman. Mana qarang, suv shuncha qarang suvni. Qo'lib ketdi qo'llarim. Akalar mana ko'rdilaring. Xuddi shuni mana katta varianti bor. Endi bu 5000 ta 10000 talar. Endi buni bu safar ishlatib bermaymiz. Keyingi videolarimizda bo'ladi. Yo oldingisida, yo keyingisida o'tib ko'rishni tavsiya qilib qolamiz. Shuning uchun podpisani bosib qo'ying. Xo'p, 3 million 300 ming so'mdan mana shu bittasini o'zi qaranglar. Yana bitta narsa tushunmovchilik bo'lmay qolmasin.
bitta olasiz-ku, 1, 2, 3, 4, 5 xil narsani bittasini o'zi bajaradi. Sizlarga video uchun birdaniga 5 xilda ko'rsatib beryapmiz. Ya'ni bunisi boshqami, bunisi boshqami degan narsa bo'lmaydi. Xuddi mana ularda ham manaqa ustidasi bo'ladi. Mana bunaqa narsasi bo'ladi. Olib keling. Hozir mana. Mana shu narsasi bo'ladi. Don uchun. Bularga mana ichiga tushadi mana. Ichiga qo'yib qo'yamiz. Qaranglar. Bunisi qo'shib beriladi, bu отдельный emas mana. Buni sizlarga bonusga gazini boslanadiganlarga qo'shib beriladi. Mana hammasi shu vazifani bajaradi. Bittasi 5 xil turdagi vazifani bajaradi. Xohlang uqalab turib soting, xohlang donalab soting, xullas hammasi xohlang soting, xohlang boqing, xohlang o'z ishingiz. Xohlang olib tuzlab qo'ying, o'zidan ishlang. Xullas, akalar, ko'rdilaring, qisqa lo'nda ma'lumot berdik, hammasini aytib o'tdik va bu yerda bitta pechlarimiz qolib ketdi. Bunaqa arzon narxda pechlar topolmaysizlar. Mana qaranglar, 800 ming so'mdan pechlar bor. Qayerda 800 ming so'mdan pech bor? Endi ovqatimiz hozir qo'yildi, lekin qo'lingiz kuyib qolmasin. Mana aka. Mana. Qo'yamiz, xudo xolasa. Mana. Kraskasiz va kraskali variantlar. Oldin ochib bering, ichini ham ko'rishsin. Mana. Mana yonishlari. Inshaalloh xudo xolasa вообще zo'r yonyapti. Kamera elib ketasiz. Uzoqroq, jon uka. Kamera elib olib meni. Bir daqiqaning uni o'rniga uzoqdan turib. Hamma kamerachimiz shu stiloq chiqyapti. Xullas, akalar, qaranglar, behijolat 8 ming so'mdan, ya'ni 1 million, 1,5 milliondan emas, 8 ming berasiz. Yo'l kirasiga 100 ming so'm qo'shilsa qo'shiladi. Endi joyizga qarab-da, endi misol. Qoling o'zingiz kelib olib keting. Albatta aka. Xolos mana kraskasi o'sha issiqlikka chidamli kraska aka. Xudo xolasa mana iri hali yonib ketgani yo'q. Xudo xolasa. 1 soatdan beri yonib turibdi. 1 soatmi, 1,5 soat bo'ldi videoni boshlaganimizga. 2-3 ta video olyapsiz, to'g'ri tushunasizlar. Mana sizlarga realniy joyi. Bundan doimiy bor. Xohlasangiz olib sotsalar ham bo'laveradi. Albatta aka, olib sotgani yoki shu mana shu pechkamiz zakotovkalari kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. O'zimizda lazerimiz bor aka, gipimiz bor. Tayyor qilib shunaqa zakotovka qilib beramiz. Borib svarka qilib olsa bo'ldi aka. Biznes, mana bitta biznes sizlarga. Va undan tashqari atrobotka bor. Mana bu nech puldan edi? Mana shu atrobotkam 750 ming so'mdan atrobotkali va ko'mirli garlikalarimiz. Yonida ko'mirlik, ya'ni ko'mir solib bersizlar bunga. Ko'mirli garlikalarimiz ham bor. U nech pul unisi ko'mirlik? Ko'mirligi 1 million 100 ming so'm, bunisi 750 ming so'm aka. 750 ming so'm. Qaranglar, yonichini ham bitta ko'rsatamiz. Kuchliligini qaranglar, xullas, vashta kuchli. Nomeradini vashta zo'r yonib qo'yadi, ham ekonom bo'ladi, hamma taraflama sizga arzon tushadi. Kimlardadir atrofga tonna borda. Mana sizlarga eng katta joydan, eng olibta joydan va arzon joydan ko'rsatib o'tyapmiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, mol, qo'y, xullas, xohlasangiz tuya qushi boqinglar, xohlasangiz fil boqinglar, endi fildan ruxsatimi yo'qmi, kommentariyada yozib qo'ysalar yaxshi bo'ladi. Filga qanaqa yana apparatlar chiqarib qo'ysa ham bo'laveradi. Menimcha, uni filni qonun bilan teng bo'lsa kerak. Men filni yonidan ko'rmaganman-ku. Endi misol tariqasida akalar kommentariy yozib ketinglar. Xullas, sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Qo'limizdan kelgancha ma'lumot berdik, lekin biznes qilinglar. O'sha 2000, 3000, 5000 bilan mana yaxshigina biznes qilsa bo'ladi. Xohlasangiz bitta ikkita mol boqib, xohlasangiz fermerlik qiling, o'zingizga bog'liq bo'ladi. Xullas, kommentariyada yozib ketsangiz biz xursand bo'lamiz. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Ko'rishguncha keyingi videolarni ham o'tkazib olmaylik. Kattalarning ham yo'lini ishlatib ko'rsatganmiz.